Toshkent viloyati prokuraturasi va hududiy bo'linmalari tomonidan joylarda xalq qabulxonalari va hokim yordamchilari bilan mahallabay o'rganishlar olib borib, aholi muammolariga yechim topilmoqda. Shu bilan birga prokuratura ko'p yillar fidoilik bilan xizmat qilgan, endilikda keksalik yoshlarini surayotgan mehnat faxriylari ham mana shunday ishlarda bosh-qosh bo'lmoqda. Jumladan Toshkent viloyati Chinoz tumani 2-sektor rahbari tashabbusi bilan tumanda kambag'allikni qisqartirish, bandlikni ta'minlash, umuman har bir masalaga yechim topish, odamlarni hayotdan rozi qilish borasida sezilarli ishlar amalga oshirilmoqda. Yuqorida aytganimizdek, soha xodimlari mehmonlar dastavval tumandagi 2-sektor shtabi faoliyati, undagi yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Bu yerda odamlarni qabul qilish, ularning muammolarini o'rganish uchun barcha sharoitlar yetarli. Shu bilan birga kutubxona, tibbiyot, fuqarolarni qabul qilish, oshxona va navbatchilik xonalari, har bir murojaatga yechim topish uchun navbatchilar 24 soat ishlashiga imkoniyat demak. Shuningdek, mehmonlar tumandagi 1 gektarlik intensiv issiqxona bilan tanishdilar. Bu yerda gidroponika usulida pomidor yetishtirilib, Rossiya va Yevropa mamlakatlariga eksportga yo'naltirilmoqda. Mehmonlar issiqxonadagi innovatsion texnologiyalar imkoniyatlarini o'rganishdi. Bevosita 2-sektor ko'magi bilan issiqxona uchun qo'shimcha joy olindi. Korxonamiz 2014-yil tashkil topgan. Bu asosan ko'rib turgan usulizdagi bu gidroponika usulida qilingan zamonaviy issiqxonamiz 1 gektarni o'z ichiga oladi. Bu Janubiy Koreya Respublikasidan keltirilgan. Kredit asosida tijorat bankidan olganmiz, 500 ming AQSh dollari miqdorida olganmiz. Afzalligi suv tejamkorligida, ya'ni hasharot tushishi, kasallanish ehtimollari juda kamligi haqida gapirib o'tishimiz mumkin. 1 gektardan o'rtacha 1 yilda 150 tonnagacha hosil olamiz. Rossiya Federatsiyasiga eksport qilamiz, ya'ni Moskva shahriga, Belarusiya davlatiga, Latviya davlatiga eksport qilamiz. Bu 1 gektarimizda 12 ta ishchi o'rni yaratganmiz. Biz yana bu sohamizni kengaytirish maqsadida bevosita 2-sektorga murojaat qildik. Bunda mana bu ko'rib turgan zamonaviy issiqxonangizni kengaytirish maqsadida murojaatimiz o'rganib chiqishdi. Ular komissiya a'zolari qaror qabul qilib, bizga yana 6 gektar maydonda yer olishda ko'mak berishdi. Bundan tashqari, korxona tomonidan 3000 tonna siqimga ega muzlatgich va omborxona qurilgan bo'lib, mahalliy fermer dehqonlarning qishloq xo'jaligi mahsulotlarini saqlash va daladan dasturxonga tamoyili asosida bozorlarga chiqarish imkoni mavjud. Navro'z mahallasida yashovchi Umida Sobirjonovaning turmush o'rtog'i olamdan o'tgan. U 2 nafar voyaga yetmagan farzandlarini ham ota, ham ona bo'lib katta qilmoqda. Boz ustiga bu ayol hech qayerda ishlamaydi. O'rganishlardan so'ng bu xonadonga subsidiya asosida issiqxona qurib berildi va pomidor ko'chati olib berilib, yo'qlab kelgan mehmonlar ko'chatlarni ekib berdilar. Endilikda Umida yiliga 30 million daromad olish imkoniga ega bo'ldi. Temir daftarda 2 nafar fuqaromiz bor. Ayollar daftarida 41 nafar. Shu kunga qadar ayollar daftari va temir daftarida turgan fuqarolarga 2-sektor bilan hamkorlikda issiqxona qurib berdik. Undan tashqari tikuvchilikka ishtiyoqi bor fuqarolarga tikuv mashinalari olib berdik. Kam ta'minlangan, qiynalganlarga 20 ta, 40 tadan tovuqlar olib berdik. Xatlovlarni davom ettiryapmiz. Bundan tashqari o'z ishi va tashabbusi yoshlarning hayotda o'z o'rnini topishiga har tomonlama ko'maklashib kelayotgan yoshlar yetakchilari tuman hokimligi va viloyat prokuraturasi tomonidan rag'batlantirildi. Ularga planshetlar topshirildi. Albatta, bu e'tibor mazkur yoshlar yetakchilarining kelgusidagi ishlarini samarali tashkil etishiga ruhiy quvvat bag'ishlaydi. Shu bilan birga ehtiyojmand oila vakillariga 2-sektor tomonidan ro'zg'orda muhim bo'lgan gaz plitasi topshirildi. Men Toshkent viloyati Chinoz tumani Yangiobod mahallasi yoshlar yetakchisiman. Yoshlar yetakchisi sifatida bir manga biriktirilgan mahallada xatlov uyushtirdik. Har bir xonadonga xatlov jarayonida mahallada 16 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarning soni 355 tani tashkil qiladi. Bu yoshlarning ichida 4 ta ishsiz yoshimiz mavjud edi. Bu yoshlarimizning muammolari ijobiy bartaraf qilindi. Ikkitasi ishga joylashtirildi, bittasi hozirda Kranovskka o'qishga jo'natilgan, o'qishda hozir. Yana bitta nogiron yoshimiz bor edi, unga nisbatan moddiy yordam ajratildi. Yoshlarni bosh vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida biz har xil to'garaklar, musobaqalar tashkil qilingan. Yaqindagina Chinoz tumanida hokim kubogi tashkil qilindi. Bunda har bitta mahallabay tizimda futbol komandalar tashkil qilindi, mini futbol yuzasidan. Bunda Yangiobod mahallasi faxrli birinchi o'rinni oldi, ya'niki meni mahallam tashkil qilingan futbolda. Axirlik mahallasida yashovchi ishsiz, temir daftarda ro'yxatda turgan Umid Hayitovga o'zini o'zi band qilishi uchun imtiyozli kredit asosida 10 bosh qo'y olib berildi. Kelajakda bu oilaga tadbirkorlik uchun qo'shimcha moliyaviy manbalar jalb etish rejalashtirilgan.
Ana bizga qisqa muddat ichida tashkil qilingan ishimizni ijobiy rag'batlantirildi. Bugun o'zidayoq biz planshetlarga ega bo'ldik. Bundan oldin yaqin vaqt ichida kompyuter ham monobloklar bilan ham ta'minlandik. Biz bundan juda ham xursandmiz. Bundan keyin xudo xolasa biz bundan ham yoshlarimizni kelajakda yuksak marralarga erishish uchun, hayotda o'z yo'lini topish uchun mas'uliyat bilan yondashamiz. Xuddi shu mahallada yashovchi Gullola Rustamova yolg'iz ona hisoblanadi. Bu ayol ayni paytda ishlamaydi. Unga ikkinchi sektor vakillari tomonidan o'zini o'zi band qilish uchun 20 ta tovuq tarqatildi. Shuningdek, mazkur mahallada istiqomat qiluvchi Sarvigul Sarsenova ham 2 nafar farzandini yolg'iz katta qilmoqda. Unga ham ro'zg'origa baraka sifatida tovuqlar topshirildi. Dilafroz Glabayeva ham ko'pchilar ishsiz edi. Hatto jarayonida bu ayol imtiyozli kredit asosida tikuv mashinalari olib berishni so'ragan. Uning murojaati tez fursatda hal etilib, ayolga 5 ta tikuv mashinasi topshirildi. Endi u nafaqat o'zini, balki qo'ni-qo'shnilarini ham ishli qilish imkoniga ega bo'ldi. Kelinim mahallaga tikuv mashinasi uchun ariza yozgan edi. Mana arizasi qabul qilinib, tikuv mashinasi berildi. Hammaga rahmat. Shu qo'shni kelinlarni, shular qatorida o'zimi kelinlarim shu tikuv mashinasida ish qilishadi. Boshqalarni ham o'zimi kelinlarim ham ish bilan ta'minlandi. Nurjahon Farmonova 2 nafar nogironligi bo'lgan farzandlarini o'zi katta qilib kelyapti. Ayol farzandlari qarovga muhtojligi sabab hech qayerda ishlay olmagan. Boz ustiga og'ir ahvolda yashagan. Bevosita 2-chi sektor rahbarining tashabbusi bilan unga zamonaviy uy qurib berildi. Endi bu ayol yangi uyda, yangi maqsadlar ila farzandlarini kamolga yetkazadi. Bu kabi sa'y-harakatlar tumanning bir necha hududlarida 2-chi sektor tashabbusi bilan amalga oshirilgan bo'lib, natijada ijtimoiy ko'makka muhtoj fuqarolar o'z oshyoniga ega bo'ldi. Shu kuni nuroniy va faxriylar hamda yoshlar yetakchilari o'rtasida ma'rifiy dildan suhbatlar tashkil etilib, yosh mutaxassislarga kerakli maslahat va tavsiyalar berildi. Bundan tashqari, Toshkent viloyati prokuraturasi tashabbusi bilan Chinozning tarixiga oid chop etilgan kitob ham yoshlarga tanishtirildi va shu asnoda uch avlod o'rtasidagi samimiy suhbatlar maroq bilan davom etdi. Toshkent viloyati prokuraturasi faxriy xodimlari Bekobod shahrida ham xayrli ishlarga bosh qo'shdi. Tashrif boshida nuroniylar Bekobod shahar metallurglar madaniyat saroyida bo'lib, uch avlod uchrashuvida qatnashdi. Uchrashuv ko'tarinki ruhda o'tkazilib, faxriylar o'zlarining hayotiy tajribalarini uchrashuv qatnashchilariga ulashdi. Shuningdek, tadbirda baygarka bo'yicha eshkak eshish musobaqasida paralimpiya sportchilari esdalik sovg'alar bilan taqdirlandi. Shu bilan birga katta hayotga qadam qo'yayotgan yosh o'g'il-qizlarga fuqarolik pasportlari hamda yosh qizlarga tikuv mashinalari tarqatildi. Shundan so'ng faxriylar Bekobod shahar 11-chi sonli maxsus imkoniyati cheklangan bolalar bog'chasida bo'lishib, yashil makon umummilliy loyiha doirasida bog'cha hovlisiga mevali daraxt ko'chatlari ekishdi. Shuningdek, faxriylar Bekobod shahrida joylashgan Real Madrid futbol akademiyasida bo'lishib, mazkur maskanning shart-sharoitlari bilan tanishdi. Bundan tashqari, Bekobod shahar Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini, Tafakkur ko'chasi 4-chi xonadonda istiqomat qiluvchi Yo'ldoshova va Gulbahorlar oilasida bo'lib, oila tomonidan yaratilgan issiqxona bilan tanishildi va oziq-ovqat, mikroto'lqinli pech, tifal choynak hamda mevali daraxt ko'chatlari berildi. Shu o'rinda qiyinchilikda yashab kelayotgan Lola Mamatqulova va Feruza Haydarovalarning xonadonlarida bo'lishdi. Mazkur xonadonlarda istiqomat qiluvchi oilalarning sharoitlari, muammolari o'rganildi va ushbu oilalarga mikroto'lqinli pech, tikuv mashinkasi, tifal choynak, shu bilan birga oziq-ovqat mahsulotlari berildi. Bu kabi tadbirlar Toshkent viloyatining barcha hududlarida tashkil etilmoqda.